Ha o'g'lim, nima qilyapsan? Assalomu alaykum dada, kopta o'ynayapman. Man sanga nima qilgin dedim? Ozgina kopta o'ynayotgandim. Ol ko'pda o'yin. Uyga kirchi. Ha, keldingmi o'g'lim? Keldim dada. Ko'ptoni menga ber. Mana g'ish. Bir yoq qo'lingni ko'tar. Mana mana bu kitob. Ikkinchi qo'lingni. Ikkilovini ko'tarib turchi. Dada, qo'lim og'rib ketdi. Yana ozgina ko'tarib tur. Dada, boshqa chidolmayapman. Ha o'g'lim, qo'lingdagi ikkalovida qaysi biri og'ir ekan? G'ish og'ir ekan. O'g'lim, kelajakda mana shunaqa og'ir-og'ir ishlarni ko'targing kelmayotgan bo'lsa, nimaga aytganimni qilib kitob o'qimayapsan? Man ham yosh bo'lganman. O'yin qiziq, lekin bilimni vaqtida olish kerak. Bu yoqqa kel o'g'lim. Otalar hech qachon farzandiga yomonlikni ravo ko'rmaydi. Ma, aytganimni qilib kitobingni o'qib bolam. Xudo xohlasa, u dunyo bu dunyo kam bo'lmaysan bolam.